Assalomu alaykum, bizni kuzatib boruvchi dehqon aka ukalar, hamyurtlar, hammaga yaxshi tomonlama ko'rishlaringiz mumkin. Xudo xohlasa, bizda tabiiy, sifatli organik o'g'it, biogumuslarimiz sotuvda mavjud. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Kelishilgan narxlarda chiroyli qilib chiqarib beramiz. Ko'rishlaringiz mumkin, mana, xudo xohlasa, ishlar ketyapti. Chelsin plantatsiyamizni ko'rishlaringiz mumkin. Yangi ko'rayotganlar uchun, qo'shilayotganlar uchun juda a'lo holatda joy qilingan. Sotuvda biogumuslarimiz bor. Bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Xudo xohlasa, chiroyli narxlarda, dastavkasi kelishilgan holda siz aziz vatandoshlarga yetkazib beramiz. Mahsulotdan muammo yo'q. Bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin.